Assalomu alaykum barchaga. Bugun Farg'ona viloyati avval mol bozoridamiz. Hafta kuniga 6-iyun shanba. Xo'p, birinchi sigirimiz bolasi xonajincha. Ikkinchi tug'ishi dedingizmi aka? Xo'p, ikkinchi bolasi tishi 6 kurak ekan. Nechta suti bor aka? 15 ta suti bor ekan. Hozir yon tomondan Necha pul baho aytilyapti aka? 45 million. 45 million baho aytilyapti. Necha pul so'rashdi aka? 40 million. 40 million so'rashibdi. Bolasi Novvochami, xonajimmi? Xonajim. Bolasi xonajim. Nechinchi tug'ish aka? Uchinchi qornida yana bor. Uchinchi bolasi qornida yana bor. Necha oylik qoldi? 3 oy. 3 oylik bo'g'oz ekan. Suti ham bor aka. 5 ta suti bor. 15 ta suti bor. Xo'p. Necha kurak aytdingiz aka? Kurak necha kurak aytdingiz? Bo'ldi. Xo'p. 4 kurak bo'ladi-da. Necha pul deyilyapti aka? 46 kami bor. 46 kami bor, a? Necha pul so'rashdi aka? 40. 40 million. Aka, bu nechinchi bolasi? Birinchisi aka. Birinchisi, ha? Novvos xonajim? Novvoschi. 25 litr suti bor. 25 litr suti bor. Narxi 60 million kami bor. 60 million kami bor. Xo'p, necha kurak aka? 2 kurak. 2 kurak. Ishiga gap yo'q. Aka, necha pul so'raldi aka? 50 so'rayapti. 50 so'rayapti. Bolasi xonasimi aka? Bolasi xonasi. Qanchalik bo'ldi? Qancha bo'ldi tuqqani? 3 hafta, 2 hafta o'tib qoldi hozir. 15 kunlik ekan bolasi. Nechta suti bor aka? 15 litr suti bor ekan. 15 litr suti bor ekan. Necha kurak aka? 4-chi bolasi aka. 4-chi bolasi. Necha kurak tishi? Kuraklarni bilmaymiz aka, 8 ta tug'ib qo'ygan. 8 ta, ha, 8 kurak. Bo'ldi. Necha pul aytyapsiz aka? Buni aka 47 milliondan tushib. 47 dan tushib beriladi aka. Telefon nomer bera olamizmi aka? Xo'p, 99lik 360 362 362 06 56. 06 56. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Man begonaman. Qirq bir yarim so'rashyapti aka. 41,5 savdosi bo'layotgan. 15 litr suti bor ekan. Bolasi novvoschi ekan. Aka, necha pul baho aytyapsiz? Necha pul baho aytyapsiz? 60 million. 60 million baho aytyaptilar. Xo'p. Bo'g'oz molimiz 8 oylik bo'g'oz ekan. Birinchi bolaga ekan. Tug'ishi. Xo'p, tishi 2 kurak ekan. Bachlari bo'yicha o'ta yuvosh ekan. Necha pul deyapsiz aka? 30 kami bor deyapti. 30 million kami bor deyaptilar aka. Necha pul qilib berasiz aka? O'tib berasiz, xullas, a? Bo'ldi. Xo'p, narigisi ham sizdanmi kichkinasi? Ha, kichkina. Xonachini u ham, Ha, shved. Shved. Narigisi shved. Ha, bunisi shved. Kichigi necha pul aka? Kichigi necha pul deyapti? 15. 15. Telefon nomeri bera olamizmi aka? 99lik 99lik 991 991 23 20 23 04. Xo'p, navbatdagi sigirimiz bolasi 2 oylik novvoschi ekan. Nechta suti bor aka? Aka, nechta suti bor? Ha, sog'ilmaydi, adam bolasi chiqmaydi. Ismi baho aytyapsiz aka? 37 baho aytilyapti. Necha kilo aka? 6 kilo. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, 300 ga 2 oylik bo'g'oz ekan. Suti nechta aka sut? 10 litr sut beryapti. Necha kilo aka tishi? Ha? Tishi 8 kilomi? 8 kilo. Necha pul baho aytyapsiz aka? 30 million. Xo'p, navbatdagi sigirimiz egizak bolalari bor ekan. Xo'p, xonachi novvos egizaklar. Bittasi novvos, bitta xonajin, bitta novvos ekan. Necha oylik bular? Hop, chillasi chiqibdi. Ikkinchi oyga ketyapti. Hop. Nechta suti bor aka? Necha litr suti bor? 20 ta. 20 ta suti bor. Nechinchi tug'ishi bu? 5-inchi tug'ishi hozir. Necha kurak? Ha? 6 kilo bo'lib qolgan menimcha. Urug' qo'ydingizmi? Qo'ydirilmadi. Urug' qo'ydirilganmi? Urug' qo'ydirilgan, yo'q. Hop, sigirdi. Necha pul baho aytyapti aka? 50 million. 50 million baho aytyapti. Necha pul so'rashdi aka? 41. Nomer beraveramizmi qiziqqanlarga? Aytavering. 77likmi? Hop, 77lik. 415 415 85 45. 85 45. Egiz sigir so'raganlar bo'lsa, ularni novvos. Aloqaga chiqarasizlar. Mana shu bolaga rahmat deng. Navbatdagi sigirimiz. Bolasini qarang. Bolasi xunajin. Bolasi necha oylik bo'ldi aka? 2 oylikdan oshdi. 2 oylikdan o'tgan. Nechta suti bor? 4 litr, 5 litr suti bor ekan. Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Tish buzganmi aka? 2 kurak. Necha pul baho aytyapsiz? 30 baho aytibdilar, 25,5 so'rashyapti. Ma o qaynotasi yeriga kelib binani Qiziqqanlarga nomer beraveramizmi? Nechilik? 90lik. 633 90 93 99. Xo'p, navbatdagi sigirimiz bolasi xonajincha. Necha oylik bolasi aka? 3 oylik bola. Nechta suti bor? 10 taga beraveramiz. 10 ta suti bor. Necha kurak aka? 8 kurak. Nechinchi bolasi bu aka? 4-chi bolasi. Necha pul baho aytyapsiz aka? 35 deyapsiz aka. 35 deyapsiz, kami bor. Necha pul so'rashdi aka? Endi bozor endi boshlandi. Telefon nomerini beraveramiz aka? 93lik 649 649 47 47 aka.